assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz bugungi videoda biz ko'pincha e'tibordan chetda qolgan narsa pul sotib ololmaydigan narsa narsalar haqida gapiramiz pul albatta ko'p narsalarni sotib olishi mumkin bo'lsada ba'zi narsalar borki ular shunchaki bebahodir shunday qilib keling bu narsalarni ba'zilarini nima ekanligini bilib olaylik pulga sotib ololmaydigan eng muhim narsalardan biri bu sevgi va baxtdir albatta siz vaqtinchalik zavq keltiradigan narsalarni sotib olishingiz mumkin ammo haqiqiy sevgi va baxt faqat ichingizdan keladi qanchalik pulingiz ko'p bo'lmasin bu sizga baxtli va to'laqonli hayot kechirishingizga kafolatlay berolmaydi pulga sotib ololmaydigan yana bir narsa bu vaqt bizning hammamiz bu sayyorada cheklangan vaqtga egamiz va hech qanday pul sizga ko'proq vaqt sotib ololmaydi salomatlikni pulga sotib bo'lmaydi barchamiz tanamizga g'amxo'rlik qilishimiz kerak pul albatta bizga kerak bo'lgan resurslarni sotib berishi mumkin sog'lig'imizni qanaqadir joylarda saqlashi mumkin lekin sog'lom va kasalliksiz hayotimizni kafolatlay ololmaydi pulga sotib bo'lmaydigan yana bir narsa bu haqiqiy do'stlik albatta siz do'stlaringizga kechki ovqat yoki sovg'alar sotib olishingiz mumkin ammo haqiqiy do'stlik ishonch hurmat va umumiy tajribadan asoslanadi bu narsalarni pulga sotib bo'lmaydi demak sizda pulga sotib ololmaydigan narsalar bor pul hayotni qaysidir ma'noda osonlashtirishi mumkin bo'lsada shunchaki bebaho bo'lgan ba'zi narsalar borligini yodda tutish kerak va tomosha qilganingiz uchun rahmat keyingi videoda ko'rishamiz iltimos kanalga obuna bo'lib qo'yinglar layk bosinglar bizlaga bu katta motivatsiya beradi yangi sifatli kontent yaratishimizga rahmat hammaga sizlar bilan progress o'zimizni rivojlantiramiz miyamizni rivojlantiramiz